Bonus sifatida logotip va yozuvlarni bepul qilib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli tadbirkorlar. Men Tilavov Navro'zbek, 5 yildan beri yengil konstruksiyali ko'chma xizmat ko'rsatish shoxobchalari ishlab chiqaraman. Hozirgi kunda 36 xildan ziyod biznes yo'nalishlariga mos keladigan ko'chma do'konlarimiz, mana, tayyorlarini yokida buyurtmachi tomonidan taklif qilingan ko'chma yengil konstruksiyali ko'chma binolar ishlab chiqaryapmiz. Xudo xohlasa, 12 ta viloyatga, Tojikiston Respublikasiga доставка установка miz mavjud, xudo xohlasa. Klientlarimizga, mijozlarimizga eng qulayi, hech qanaqa jismoniy mehnat talab qilinmaydi и ko'chma do'konlarimiz to xaridor joyiga yetib borguncha hech qanaqa, nima deydi, mehnat yoki xarajatlarsiz, xudo xohlasa, olib borib o'rnatib beramiz. Kimga shunaqangi ko'chma do'konlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar, kelishtirib, respublika bo'yicha доставка установка qilib beramiz.